Kela boshlang'ich to'lovsiz mana shu ko'rib turgan gentreylarni Xodiy avtodan kelib turib xarid qilsanglar bo'ladi. Kommentariyada yozayotgan akalarimiz uchun bir xil aytayapti, o'sha boshlang'ich to'lovni alohida kredit, mashinaga alohida kredit, mashinani 11 minglik mashinani 15 ming bankka tiqadi, 4 ming dollar cho'nchagiga tiqadi. Bunaqa narsalar yo'q. Xodiy avto sizga bu narsani hech qachon ravo ko'rmaydi va bu narsani tavsiya ham qilib o'tirmaydi. Bitta narsadan cho'chinglar. Boshlang'ich to'lov kam aytayaptimi, oylik to'lovni kam aytayaptimi? Ya'ni bu bankdan qaytgan avtomobil gentralarni 3 milliondan oylik to'lovlarni chiqarishyapti. O'zini tan narxiga ham to'g'ri kelmaydigan avtomobilni qanaqa qilib siz 5 yilga bo'lib berishingiz mumkin? O'zingiz uchun fikringiz. Xullas, bankka bir so'm to'lov qilinmaydi, faqatgina hozirga yetadigan summalarimni nima deydi, xarajatlar uchun pul olib kelasiz. O'zingizni xarajatlaringiz bankka to'lov qilib o'tirmaysiz. Xullas, Gentra 2023-yil ishlab chiqarilgan kraskalari top-toza propan gazlarigacha bor, Amerikanka, Luke, ABS hamma narsalari ideal holatda bo'lib turibdi. 500 dollargina pul bilan kelasiz, Xodiy avtodan kelib turib, mana shu avtomobilni xarid qilasiz. 500 dollardan o'zingizning xarajatlaringiz ketadi. Xullas, 2023-yil ishlab chiqarilgan Amerikankasi bor. Xullas, mashina ideal holatda 15 razmerdagi diskalar bilan turibdi. 600 dollargina xarajatga pul. Xo'p, akalar, mana juda ham ko'pchilik qiziqayotgan avtomobilimiz. 18 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Endigina hamma narsalar tekshirib olingan. 2022-yil ishlab chiqarilgan mashina ideal holatda bo'lib turibdi. Akalar, 400 dollargina pul bilan kelasiz, Xodiy avtodan kelib turib xarid qilasiz. 2021-yil ishlab chiqarilgan propan gazlariga ustunovka qilib qo'yilgan. Akalar, 500 dollargina pul bilan keling, mana shu avtomobilni xarid qilib chiqib ketasiz. Endi qora bayri keldik. 4 yumshoq balon, Amerikanka Optra, propan gaz. Xullas, mashina ideal holatda. 900 dollargina pul bilan kelasiz, Xodiy avtodan kelib turib xarid qilsanglar bo'ladi. Hozirgi ketayotgan xarajatlarim o'zingizning xarajatingiz ketadi, yana qo'shimchasiga. Akalar, hozirgi kunda, ya'ni bugungi sanamiz 6-yanvar bo'lib turgan bo'lsa, 6-yanvarda hozirgi paytda o'sha oddiy nomerlar berilmayapti, faqatgina auksion nomerlar berilyapti. Auksion nomeriga yana boshqa avtokreditchilar 800 dollar qo'yayotgan bir paytda Xodiy avtoda bu ham eng arzoni. 500 dollargina pul yoniga daplatib bo'ladi. Hozirgi aytgan summalarim, ya'ni 500 dollar bilan qo'yibman, 1000 dollar bilan kelasiz. O'sha Zato 3707 eng yaxshi avtomobilga, eng yaxshi raqamlar bilan sizga ravo ko'radigan Xodiy avto bo'ladi. Boshqa ma'lumotlar Telegram kanalida o'tib olsanglar, unda ham qiziqarli videolar juda ham ko'p. Xodiy avto sizni ishonchingiz uchun harakat qilyapti. Like bilan, podpiska bilan qo'llab turganingiz uchun kattakon rahmat.